Toshkent shahrining mashhur sobiq hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev ishdan ketganiga bugun roppa-rosa bir yil to'ldi. U o'tgan yilning 16-yanvar kuni qishki munosib tayyorgarlik ko'rilmagani, ya'ni energetika tizimidagi kamchiliklar, noqonuniy qurilgan obyektlar sabab prezidentdan daki eshitib ishdan bo'shatilgandi. Vazirlar mahkamasi mas'ullari shuncha gap gapirganimiz bilan qaqa qaragan degan savol albatta meni qiynayapti. Shu bois vaziyatni oldindan baho berib, qish mavsumiga lozim darajada tayyorgarlik qilmagan uchun Toshkent shahar hokimi Ortiqxo'jayevni ishdan oldim. Shundan so'ng Shavkat Umrzoqov Toshkent shahar hokimi bo'ldi. Xo'sh, oradan bir yil o'tib, ushbu kamchiliklar bartaraf etildimi? Yangi hokim tizimlarni yangiladimi? Odamlar undan rozimi? Umuman, Toshkent aholisi o'z hokimini taniydimi? Qalampirus shu kabi savollar bilan odamlarga yuzlandi. Jahongir Ortiqxo'jayev taniysizmi? Jahongir Ortiqxo'jayev shahar hokimi. Hozirgi sinichi taniysizmi? Shavkat Umrzoqov. Shavkat Umrzoqov. Tanimayman. Sizningcha mana bir yilda yangi hokim keldi, nimadir o'zgarish bo'ldimi? Bo'yotdi shaharda o'zgarishlar. Bo'yotdi, ancha o'zgarishlar bo'ldi. Men o'zgarish sezmadim hokim ketgandan keyin. Toshkentda yashaydigan odam sifatida uylarimiz hali ham sovuq, anamal sovuq bo'lmasa ham atablinalarimiz yaxshi ishlamaydi. Umuman o'zgarish bo'lmadi, his qilmadim men. Foydasi bo'lmadi umuman. Mening rayonimda shu Olmazor rayonida elektr ta'minoti yaxshi. Balkim yaxshidan ham tuzukroq. Ilgari ko'p bo'lar edi, lekin hozir kamaydi. Qancha? Mana o'tgan yil anomal sovuqda gaz yetmay qolganda aholiga qiynalish. Ha, u qanaqa bo'ldi? Gazni yetishmasligini undan ham meni xavorim yo'q. Lekin u endi u gaz umuman bizda endi tugagan, bilasiz. Gaz zaxiramiz O'zbekistonda yo'q. Hozir endi Rossiyadan olib Qozog'iston orqali tirichilik qilyapti shekilli. Bu yerga xudoni o'zi insof bersin, qolgan o'rtoqlar yaxshi ishlasin. Bizda hali ham atablinalarda, momo bordumlarda isitish tizimlari yaxshi emas. Shahar hokimini taniysizmi? Yo'q. Jahongir Ortiqxo'jayevchi? Ha, uni bilaman. Jahongir Ortiqxo'jayev? Ha? Hozirgi shahar hokimichi? Yo'q. Shavkat Umrzoqov. Tanimaysizmi? Yo'q. Yo'q, tanimayman. Hozirgi shahar hokimichi? Yo'q, tanimayman. Taniyman seni. Hozirgi shahar hokiminichi? Tanimayman. Shavkat Umrzoqov. Tanimayman. Bir yil bo'ldi, yangi hokim keldi. Nimadir o'zgardimi tizimda? Yo'q, o'zgarmadi-yu, undan battar oshib ketdi. Bir xil joylarda yaxshi, bir xil joylarda yo'q, bir xil joylarda gazli past. I to'kam elektr nima tarmog'i ham xuddi shunaqa. Bir xil joyda yaxshi, bir xil joyda yomon, bir xil joyda yo'q bo'ladi, yo'q bo'lmaydi. Hech qanaqa o'zgarish bo'lgani yo'q deb o'ylayman. Lekin chiroqlar har kuni kunda-kun o'chib ketyapti. Xalqqa bir yordam berayotgan joyi yo'q. O'tgan yilga nisbatan katta o'zgarish sezmadim lekin shaxsan men. Energetikada bizda to'rsinsam, Bektemir tumanida turaman, ko'p svet o'chadi. Ko'p holatlarda, даже 3 kunlab ham svet yo'q bo'lgan paytlari bo'lgan. Masalan, meni pensiyam 1-2 million atrofida pensiya olaman. Shuni agar har oyda 5-10% dan oshirilganda, ya'ni bizda shunaqa deb tartib bor. Hozir bir 40 million, 50 million pensiya olishim kerak edi. Lekin o'sha 2 million atrofida yuribdi. Bu degan so'z. Bu hali bir konkret bir jinoyatchini qilayotgan jinoyatidan tashqari o'sha hozir hokimiyatda turganlarning asosiy aybi. Na konstitutsiyaga rioya qiladi, na oddiy insoniy adl-insofga rioya qilmaydi. O'shaning uchun sizga endi yoshsiz, siz so'rashingiz kerak albatta, lekin bunaqa narsalar to'g'risida gapirib odamlarni jigarini ezmaslik kerak. Kimdir gapirish kerak? Yo'q, gapirish kerak. Gapirganda endi haligi unga quloq soladiganda o'zi yo'q. Mana hozir yurt boshimiz juda harakat qilib, imkoniyatlar topishga harakat qilyapti. U kishining ham iloji yo'q. Chunki uning atrofida o'rab turib, mana bunday labbay deydigan o'rtoqlar shu darajada haligi haddidan oshib ketganki, ular endi akani ham ish qilishiga imkon bermaydi. Ish qilishiga imkon bergandan keyin u bechora o'zi qaytadandir investitsiya olib kirib, har holda odamlarga yordam beryapti, lekin aslida bu normal jamiyatda bunday bo'lish kerak emas. Ya'ni kechirasiz-ku, birov hojatxonaga boradigan bo'lsa, o'shanga ham prezident prikaz chiqarish kerak emas. To'g'ri. Ya'ni prezidentni buyrug'i bilan, farmoni bilan chiqarish kerak emas. Uyat oladi-da. Jahongir Ortiqxo'jayev taniysizmi? Taniyman. Hozirgi shahar hokimichi Shavkat Umrzoqov taniysizmi? Yo'q. Yo'q. Jahongir Ortiqxo'jayev nima bilan eslaysiz? Shu odamlarga yaxshilik qilishni eslaymanda. Jahongir Ortiqxo'jayev qatta edi, bag'rida Jahongir
tanım. Sobiq shahar hokimi bo'lganlar Toshkent shahar. Ha, bilaman. Hozirgi shahar hokimi chi? Tanimsizmi? Yo, uni tanimayman. Shavkat Umrzoq. Yo, uni tanimayman. Men Jahongirni qo'shnisi bo'laman. Ha, qo'shnisi. Jahongir Ortiqxo'jayev men 1995-yildan taniyman. Birga ishlaganmiz Jahongir Ortiqxo'jayevni. Nimalar bilan eslaysiz uni? Men Jahongir Ortiqxo'jayevchi haqiqiy tadbirkor-da u. Noldan chiqqan. U noldan ko'tarilib borgan. Toshkent uchun qilgan ishlari haqida. Toshkent uchun qilgan ishlari ancha mana masjidlarni ham Jahongir Ortiqxo'jayev qilgan. Hamma yonlarni Jahongir Ortiqxo'jayev qilgan. Jahongir Ortiqxo'jayev birinchi o'zi zamini maslo ochib, men bilan birga ishlagan bu bola. Haqiqiy tadbirkor bu bola. Ana bu qilgan ishlari o'ta kuchli narsalarni qilib chiqdi. Yana men xohlayman, yana Shavkat Miromonovich prezidentimiz yana joyiga qo'yishlarini xohlayman. Hozirgi shahar hokimini tanisizmi? Ularni taniyman. Ula masala bo'yicha men hech bola eshitmaganman. 1 yil bo'ldi, yangi hokim keldi Toshkent shahriga. O'zgarishlar bo'ldimi shu tizimlarda? Yo'q, jo'yib sezmadim. Orqa tomonga ketgan, minus tomonga. Salbiy tomonga. Endi ko'proq svetlar o'chyapti, gazlar kamayapti. Endi bilmayman, bu yetishmovchiliklar qayerdan kelyapti, mana joyinaqa yaxshi tushunmayman, lekin oldingi nisbatan sal hozir yaxshi emas. Endi yaxshi bo'lib qoladigan umidda biz, yaxshi bo'lib qolar. Menimcha o'zgarish pash bo'lmadi pashdi. Jahongir Ortiqxo'jayev tanisizmi? Jahongir Ortiqxo'ja, ha, albatta. Hozirgi shahar hokimiricha Shavkat Umrzoqov tanisizmi? Yo'q. Mana Ortiqxo'jayev ketganiga bugun 1 yil bo'ldi. Qishki yaxshi tayyorgarlik ko'rilmagani uchun prezident ishdan olgandilar. 1 yilda yangi hokim kelgandan keyin nimadir o'zgardimi sizningcha Toshkentda? Menimcha yo'q. Elektr o'sha. Hali ham o'sha, masalan, o'zimizda talabalar, o'zim talaba miqyosida olayotganimizda, o'zimiz ofislarda ham, yotoqxonalarda ham shu svet muammosi. O'chib qolaverib, shu issiqlikdan ham ko'proq muammolar bo'ladi. Unaqa yetarli o'zgarish bo'lmadi. U endi bitta hokimni o'ziga qo'yib qo'yish kerak emas, Suayib. Xo'sh, siz o'zgarishlarni sezdingizmi? Fikrlaringizni izohlarda qoldiring. So'nggi yangiliklarni qalampirizda kuzatib boring.